tirikchilik o'tib turibdi. Allohga shukr, hukmdorim. Bizni xonim ijodi shu yerda to'plangan suv bilan mayda chuyda narsalarni yuvadi. Buloqqa borishiga ham hojat qolmaydi. Nechta bolangiz bor? Sultonim, 5ta bolam bor. Bir do'stimiz vafot etgach, uning bolasini ham oldik. 5ta bolamiz bor. Osiyo xonim, bizni bolalarni bu yoqqa chiqar. Mana. Ma, buni ham olib ket. Qani kelinglar. Kel, kel. Kel, sen ham kel. Kel. Bu yoqqa o'tir. Ha, barakalla. Ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin. Isming nima o'g'lim? Abdulaziz. O, ko'z tegmasin. Amma kimning ismi? Ko'z tegmasin. Isa afandining nomini temir yo'l uchun xayriya qilganlar ro'yxatida ko'rdim. Bir ziyorat qilaylik dedim. Alloh rozi bo'lsin. Sultonim, qaniydi yanada ko'proq bera olsak. Siz islom olami uchun kechayu kunduz mehnat qilib, ter to'kar ekansiz. Musulmonlar tinchligi uchun doim oyoqda tik ekansiz. Biz qilgan ish arzimas yordam. Alloh rozi bo'lsin. Isa afandi, aytmoqchimanki, shu temir yo'l bitgach, oilangiz bilan birga sizni hajga jo'natsak. Sultonim, xayriyaga bergan pulim, bir kunlik ish haqqim, Hijozga borishim uchun yetadimi? Yetib ortib qoladi, Isa afandi. Keling, sizga bir rivoyat aytib beray. Bobo kalonim Fotih Sulton Mehmedxon Fotih jomi masjidini qurdirar ekan, ishchilarni to'plab shunday deydi: bu mening xayriyam, o'zimning shaxsiy boyligimdan qurdiryapman. Hech qanday ehson qabul qilinmaydi, bir ko'zi suv bo'lsa ham. Alloh ajrini bersin. Amin. Albatta, kun issiq, ishchilar charchagan, hammasining tomog'i qaqirab ketgan. Bir keksa ona ularga bir ko'za qatiq bergan. Fotih Sulton Mehmedxon tongda uyg'onib masjidga borgan, ishchilarni to'plab kim ehson oldi deya so'raydi. Ishchilardan biri boshi egik holda oldinga chiqibdi. Men oldim, hukmdorim, debdi. Kun juda issiq edi, tomog'im qurib ketdi. Keksa bir onaxon bir ko'zida qatiq berdi, men ichib oldim, debdi. Hukmdor tabassum qilibdi. Men buni kecha tushimda ko'rdim, bolam, debdi. Kecha tushimda ko'rdim. Savob tarozisining bir pallasida Fotih masjidi, boshqa pallasida bir ko'za qatiq baravar turardi, debdi. Yo qudratingdan. Inchunun, Isa afandi, Allohning tarozisida miqdor muhim emas. Asosiysi ko'ngildagi samimiyat. Allohga omonat bo'ling. Amin. Amin. Allohga omonat bo'ling. Qani ketdik. Turinglar, bolalar, turinglar.